kimsin? Men muhabbat menman. Hozir sizlarga qishloqdagi muhabbat haqida gapirib beraman. Qishloqda yaxshi ko'rgan qizingiz bilan tez-tez ko'rishib turishni osoyil uni qo'shnisi bilan o'rtoq tuting. Qatiya u sizdan 4-5 yosh kichkina bo'lsa ham. Do'stim, bugun bizda nima planlar? U plan bormi? Qishloqda romantika umuman boshqacha bo'ladi. Makka poyana ichida siz qizga qarab, qiz sizga qarab, makka poyana egasi esa ikkalangizga qarab yuradi. Maktabda bu kimni yaxshi ko'rsangiz, maktabni bitirgan kuni sovchi yuboring. Bir kun keyin yuborsangiz ham, u bu kimga uzoqda borgan bo'lishi mumkin. Alvido deding u ketding, ortingga qaramay, qo'shnimga xotin, menga yanga bo'lding-da, ko'nglingga qaramay. Qishloqda sevishganlar bir-birini parkda, bog'da emas, mahallaning to'ylarida ko'rishadi xolos. Kak gavretsa, to'y bahona didor g'animat. Qishloqda yaxshi ko'rgan qizingizni kafega, kinoga olib borishingiz shart emas. Mahallani olmasdan bir don ozib sovuq qilasiz, kuni bo'yi o'choqda yuradi. Shaharda bo'lsangiz, sariq bora pitsasini yurakchalisida zakaz qilsangiz, libo qiz bitada o'raladi. Yoniga ayisni ham qo'yib yuborsangiz, qiz meniki deyvering. Ey brat, qishloqdagi muhabbat haqida gaplashyapmiz. U bu narsa deb keting. Bolalari o'ziga o'xshabdi. Ko'zlari chiroyli ekan. Sevgansiz.